Endi esa boshqa grafiklar bilan ham tanishamiz. Bular scatter plot, ustunli diagramma, histogramma va doiraviy diagramma. Demak, birinchi scatter plotdan boshlaymiz. Scatter plot o'zi nima edi? Scatter plot bu o'zgaruvchilar orasidagi munosabatni ko'rish uchun juda ham qulay grafik. Mohiyatan biz yuqorida oddiy grafik ko'rayotganimizda, eng boshli matplotli haqida tanishishni boshlaganimizda chizgan nuqtalarimiz ham aslida ularni birlashtirib keyin chiziq yasadik. Aslida agar mana shu nuqta holida ham x va y orasidagi munosabatni ko'rsatar edi. Keling, biz bizda ishlayotgan datamiz mavjud. O'sha datamiz nuqtai nazaridan ko'rib chiqamiz. Avvalambor scatter plot chizish uchun mana bu usqurtmadan yana foydalanamiz. Nima o'zgartirilishi kerak? Xo'sh, nima o'zgartirilishi kerak? Avvalambor mana bu plotni o'rniga, plot funksiyasini o'rniga scatter funksiyasidan foydalanamiz. Scatter funksiyasi endi bitta o'zgaruvchi, bitta qiymatni emas, ikkita qiymatni o'z ichiga oladi. Bizda mana bu datamiz ichida close degan o'zgaruvchi ham bor edi. O'sha close o'zgaruvchisini belgilaymiz. Aytaylik, marker yulduzcha qoldi deylik. Line bunga endi hojat yo'q. Rang blue deylik. Line width bunga ham hojat yo'q. Demak, open va close. Open gorizontal o'qqa joylashtiriladi, close vertikal o'qqa joylashtiriladi. Demak, bu yerda variable'larni o'zgartirishda ham, label'larni ham o'zgartirib chiqishimiz kerak. Bu yerda gorizontal o'qqa open, vertikal o'qqa close deb yozamiz. Axis both shunda qoldiramiz. Shift enter. Demak, ko'rganingizdek, demak har bir nuqta ikkala tomonda endi vaqt kategoriyasi hisobga olinmayapti. Balki har bitta nuqta mos ma'lumotlar. Sochi mana bu nuqta aytaylik 2017 yil, 2016 yil 5 yanvardagi qiymat bo'lishi mumkin. Open ga nisbatan, close ga nisbatan. Demak, ma'lumot uncha teparoqda. Demak, juftliklar chizib chiqildi. 230, 231, 226, 226, 36, 226, 88 va hokazo. Ana shunday juftliklar har bir nuqtada aks ettirilganda biz nimani ko'ra olamiz degan savol tug'iladi. Scatter plotda biz keling grafikni kichikroq chizamiz. Demak, bog'liqlik yo'nalishini ko'rishimiz mumkin. E'tibor bersangiz, bu mana bu to'g'ri chiziq bo'ylab to'g'ri chizig'imiz o'sib boryapti. Demak, o'zaro ijobiy bog'lanish bor deymiz inglizchasiga, o'zbekchasiga. Inglizchasiga positive relationship deymiz. Ya'ni ijobiy bog'lanish nima degani? Demak, agar open o'zgaruvchimiz o'sib borsa, o'rtacha close o'zgaruvchimiz ham oshib boryapti. Ya'ni ochilish narxi baland bo'lsa, fond bozor yopilayotganda ham narx baland bo'lish ehtimoli ko'proq. Ya'ni ochilish narxi va yopilish narxi bir-biriga bog'liq. Albatta. Albatta, chunki ochilgandan keyin bir kunda unda katta bir o'zgarish bo'lmaydi narxda. Agar qanaqadir bir falokat yoki bir boshqa narsa bo'lmasa, demak, bu juda kamdan kam. Umuman olganda, demak, ochilish narxi va yopilish narxi, aksiyaning narxi bir-biriga monand bo'ladi, birga o'zgarib boradi. Bir xil yo'nalishda o'zgarib boradi. Demak, mana shu narsa bizni scatter plotimizda aks ettiryapti, demak, o'zaro ijobiy bog'lanish bor. Bu scatter plot edi. Endi keyingi grafigimiz bu histogramma. Histogrammani qanday qilib chizamiz? Keling yana shu usqurtmadan foydalanaylik. Ctrl C, Ctrl V. Demak, endi bu yerda demak bitta o'zgaruv uchun tanlab olishimiz kerak. Shuning uchun y labelga open va x labelga
Prizm. Aynen. Demek scatter fonksiyonu özgərtirəmiz. Hist fonksiyası. Demek histogram etsizlerdi. Ve o bitti özgür ucunu kabul edildi. Bitti özgür ucu. Blue aile kola versin. Lekin bizge bu yıldızca indi kere girmez. Hata çıkıp aldı. Belki virgülünü unutkandır siz de yaptı. Elbette. Ha, bu yerde benimce bu argümentke ham hocat yok. Hist funksiyası da. Demek histogram. Demek matematik cihattan qanday tushunishimiz kerak histogramni? Avvalambor histogrammada oraliqlar yaratiladi. Oraliqlar bir xil oraliqlar bir xil oraliqlar yaratiladi va ushbu oraliqlarda nechtadan ma'lumot bor? Shu hisoblab chiqiladi. Aytaylik, hozir menimcha bu yerda birinchi katta oraliqni ikkita oraliq bir-biriga qo'shib yuborilgan. Uchinchi oraliq aytaylik. Birinchi va ikkinchi oraliqlarda aytaylik uchtadan deylik, uchtadan ma'lumot bor. Ya'ni oraliqlar qanday hisoblandi deydigan bo'lsak, bu umuman olgan turli algoritmlar bor. Uchun ma'lumot hajmidan kelib chiqib, bu yerda eng kichkina son 140, eng katta son 280 ekan. Shunga qarab oraliq 140 va 140dan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ta oraliq yasalibdi va ushbu oraliqda nechtadan miqdor kiradi? Aytaylik, birinchi oraliqqa aytaylik 3 ta miqdor. Ikkinchi oraliqqa 3 ta. Uchinchi oraliqqa aytaylik 12 ta. To'rtinchi oraliqqa aytaylik 43 ta. Aytaylik, taxminan aytyapman. Keyingi oraliqqa aytaylik 68 ta. Keyingi oraliqqa 60 ta. Keyingi oraliqqa 45 ta va hokazo. Demak, mana shunday har bir oraliqqa tushgan demak o'zgaruvchilar kuzatuvlar soni hisoblab chiqiladi. Bitta oraliqqa misol uchun nechta muddatda aytaylik birinchi oraliqqa tushgan. Nechta muddatda ikkinchi oraliqqa tushgan. Nechta muddatda uchinchi oraliqqa tushgan. Mana shunday hisoblanadi gistogramma. Demak, birinchi oraliqlar hisoblanadi. Oraliqlarning sonini yuqorida aytganimizdek turli algoritmlar bor. Agar siz statistika kursi bilan biroz tanish bo'lsangiz, unda Sturgis formulasi o'tiladi. Ya'ni oraliqlar sonini topish uchun. Bu unchalik muhim emas. Hozir Python o'zi bajaradi buni oraliqlar sonini. Demak, o'zi avtomatik ravishda topib beryapti. Demak, histogramma biz uchun nima uchun muhim deydigan bo'lsak, histogramma bu ma'lumotimizni shaklini ko'rsatib beradi. Odatda mana shunday cho'qqisimon ma'lumotlarni biz normal taqsimlangan ma'lumotlar deymiz. Ya'ni o'zi normal taqsimot nazariy tushuncha, matematik formula u ideal bu silliq normal taqsimotdan iborat. Lekin agar bizdagi bor data mana shunday cho'qqisimon va ikkala dumi deymiz, mana ikkala tarafini, ikkala dumi bir-biriga taxminan teng bo'lsa, normal taqsimot deymiz. Bu normal taqsimotga o'xshayapti. Albatta, mana bu yerda biroz bu tarafga noo'xshashlik bor. Lekin umuman olganda normal taqsimotga o'xshaydi deyishimiz ham mumkin. Va ma'lumotlar normal taqsimlanganligi, normal taqsimotga qancha o'xshasa, bizni tahlilimiz shuncha yaxshi bo'ladi. Bu albatta juda ham mana qo'pol yoki juda ham sodda tarif. Lekin bizning kursimiz uchun bu o'zi yetarli. Demak, gistogrammalar ma'lumotimizni shaklini ko'rsatib beradi. Gistogrammalardan tashqari biz boshqa grafiklarni ham ko'rishimiz mumkin. Bular ustunlik diagramma va doiraviy diagramma. Lekin buning uchun bizning ma'lumotimiz yaroqli emas. Ya'ni ma'no yo'q fond bozori uchun. Fond bozorida aytaylik, gistogramma bizning ma'lumotimizga asos fond bozoridagi Tesla'ni açılış, yapılış narxlardan kelib chiqib, aytaylik, ustunlik diagramma yoki doiraviy diagramma qilishimizga asos yo'q, chunki miqdoriy ma'lumotlar, ustunlik diagrammalar va doiraviy diagrammalar kategorik ma'lumotlarga qo'llanadi. Nima kategorik ma'lumot deydigan bo'lsak, ba'zi ma'lumotlarni biz o'lchay olmaymizda, faqat kategoriyalarga bo'la olamiz. Misol uchun, partiyaviylik, misol uchun, rang, misol uchun, mashinaning rangi yoki bo'lmasam turli guruhga mansublik. Bularni biz miqdoriy jihatdan aks ettira olmaymiz, lekin kategoriyalarga tasniflashimiz mumkin. Buning uchun boshqa bir data yuklashimiz kerak. Buning uchun Google Drive'ga ma'lumotni yuklab olamiz. Demak, Google Drive.
Demek yok ya, Google Disk. PubKey. Demek men mana bu data setni ichiga yuklamoqchiman. Allaqachon bunga yuklagan ekanman. Keling sizga ko'rsatish uchun boshqa papkani tanlayman va shunga yuklaymiz. Misol uchun dataset birga yuklaymiz. Mana bunda hali faqat Tesla'nın o'zi bor ekan. Demak, o'ng taraf bosamiz, zagrузить file. Kompyuterimiz ochiladi. Men kompyuterimda mana bu Python modelingni ichida 4 degan papka bor. Shuning ichida mana bu car prediction degan CSV fayldagi data bor. Bu Excel bo'lishi ham mumkin, CSV bo'lishi ham mumkin. Bu shu yuklayotganingizda farq qiladi, import qilayotganingizda. Lekin hozir bu yerda farq yo'q. Demak, buni bosamiz. Car prediction data open. Открыть. Demak, ma'lumot yuklandi. Ma'lumot yuklangandan keyin ham papka belgisini bosamiz. Biz allaqachon boya mount qilgandik, ya'ni bog'lagandik ikkala datani. Bog'laganimiz hisobiga mana bu Google diskimiz ko'rinyapti. Demak, buni ichida mana bu car prediction degan data bor. Yuklagan, hozir yukladi. Copy pass. Demak, ya'ni yangi ma'lumot. Keling, buni nima deb nomlaylik? DF deb nomlaylik. Yangi ma'lumotimizni data frame degan ma'noda. Pandas read CSV qasida. Demak, pastni qo'sh tirnoq ichida kiritamiz. Va DF. Shift Enter. Demak, ma'lumotimiz yuklandi. Rosa 301 qator ekan. Bunda mashinaning nomlari, uni nechinchi yil ishlab chiqarilgani, sotilish narxi va hokazo. Endi bizga mana bu kategorik ma'lumotlar qiziq. Misol uchun fuel type nimaga yuradi? Benzinga, dizelga va hokazo. Menimcha faqat ikkita tur bor. Keling, shu bo'yicha demak, birinchi ustunli diagramma, keyin doiraviy diagramma chizamiz. Buning uchun demak, umuman o'zi shu ikkita turdagi diagramma chizishimiz uchun birinchi ma'lumotni sanab chiqishimiz kerak. Sanamoq degani count degani inglizchasiga. Xuddi shunday count funksiyasidan foydalanamiz. Demak, keling shuni mayli yozmaymiz. Men tayyor, demak, Google Colab'ni sizga tashlaganimda bu Google Colab'ni ichida bo'ladi bu so'zlar. Demak, DF bu bizni datamiz. Bu datani o'zgaruvchilarini ko'raylik. Nuqta columns. Demak, o'zgaruvchilarni bizga ko'rsatib beradi. Demak, car name, year, selling price, present price va hokazo. Demak, bizga mana bu fuel type kerak. Kategorik o'zgaruvchi, miqdori emas. Demak, nimaga yuradi haqida. Demak, datamiz nomi df nuqta. Demak, pandasda value counts degan funksiya bor. Value counts. Ushbu funksiyadan keyin, ushbu funksiyada yana bir funksiya qo'llaymiz. Bu grafik chizish uchun qo'llangan funksiya. Ha, plot funksiyasi. Plot funksiyasi va grafikni turini tanlashimiz kerak. Kind degan parametr bor. Buni nima qilamiz? Birinchi ustunlik diagrammi uchun barni bosamiz. Demak, bu birinchi datani sanab chiqadi. Kechirasiz, demak, data frame'da biz o'zgaruvchini ko'rsatmoqchimiz. Biz fuel type'ni ko'rsatmoqchi edik. Demak, mana bu qanday bo'lsa shunday yozamiz. Demak, fuel type'ga nisbatan sanab chiqamiz. Petrolda qancha, dizelda qancha. Keyin sanalgandan keyin ustunli diagramma chizamiz. Demak, bu diagramma uchun endi diagrammaga qo'shimcha elementlar qo'shishimiz mumkin. Misol uchun PLT nuqta X label. Demak, bu grafigimizni gorizontal o'qiga nima joylashtiramiz? E'tibor, tasavvur qiling, hozir ustunli diagramma hosil bo'ladi. Stol bola paydo bo'ladi. O'sha ustunli diagrammani gorizontal o'qiga nima yozgan bo'ladi? Albatta, turlarni yozgan bo'lardi. Ya'ni petrol, yoki dizel va hokazo. Demak, X labelga shuni yozishimiz kerak. X label deymiz. Full type, well type, X label'ga şunu yazamız.
Yani full type deb yozamiz. Demek PLT while label Dünya count deb yozaylik. Sonu ayanlanmadı. Ve title PLT title Boştan alıcı diyor yazımız. Mike yakalığı. Şuraya. Ve pardon gidiyor. PLT show. Eğer itibar bergen bolsanız bu grafikimiz ham yukarıda grafiklerimizde umumi görünüşü okşap getirdi. Skurtmez okşap getirdi. X label, Y label. Demek PLT show, title, bu hakkında. E'tibor bering, mana fill type. Bunu ham aslida yoqilg'i turi qilib o'zgartirsak bo'lar ekan. Bu yerga. Mayli, hozircha shunday turib tursin. Demak, bu yerda ko'rib turganingizdek, grafikimiz hosil bo'ldi. Asosan benzinda yurar ekan. Keyin esa dizelda, keyin esa CNG, menimcha bu yerda gaz nazarda tutilyapti. Yukarıda grafikimizde yani sonuna nispeten belirlengen idi. Biz bunu foizge nispeten ham amalga aşırışımız mümkün. Kanday. Demek bunun için bu value counts funksiyası da demek normalize parametrini true de belirleyimiz ve yüzüge köpaytırımız. Kelin yüzük yüzü köpaytıramız. Çünkü bana bu value counts normalized'de 0'dan 1'e geçe bulunan şıkalı defa demeli. Bunu biz yüzü köpaytırışı orkali faizde aks ettiremiz. Ctrl-C. Demek gelin yana bir martı tanışaylık. Demek hudu tepede gibi yürük. Demek özgür uçun özü sanap çıktı yapımız. Normalized yapımız. Yani 1'e nispeten belirledi. Misal için 0 bütün italik petrol 0 bütün 10 deydi. Kengisi 0 bütün 10 deydi. Kengisi 0 bütün 10'da 1 buluşu mümkün. Yani umumi ölüş 0'dan 1 geçe 1'ni türlü ölçüler gibi bölüp çıkıyordu. Lakin faizde aks ettirmek için bunu yüzde köpaytırışımız gerek. Ve fully percentages degen obyekt yaratı yapmaz. Fuel type percentages degen. Bu obyekt namını özünüz özgertirişiniz mümkün. Fuel type percentages başka namlar bilen. Ve plot funksiyasını kaytattan kolla yapmaz. Kind ge yana bar de belgileyemiz. Y label ge ise yine de percentage de belgileyemiz. Demek 80 faizi petrol, 20 faizi aytaylik dizel ve juda ham kam kısmı gaz ekan. Keling, demek snow uchun ama shunday qoldirganimiz ma'qul. Demek yuqoridagidan farqi nimadan iborat? Demek obyekt bu yergacha bo'lgan qismini nuqtagacha bo'lgan qismini alohida bir obyekt sifatida yaratib olyapmiz chunki mana yuzga ko'paytirishimiz kerak. Va bundan foydalanib demak foizda ifodalayapmiz. Menimcha rangni ham o'zgartirishimiz mumkin. C yordamida. Red. Yok. Yok. Demak rangni o'zgartira olmaymiz. Yoki eng kamida demak C o'zgaruvchisi bu yerda mavjud emas. Ya'ni boshqa parametr orqali rang o'zgartiriladi. Balki color degan o'zgaruvchi bordir. Ha, demek color degan parametre bor ekan, color parametre bilan o'zgartirilar ekan. Keyingi grafigimizni ham o'zgartirishimiz mumkin. Demak, ichida red emas, navy qilaylik rangning nomini. Demak, to'q ko'k bu navy. Mana shunday, demak birinchisi songa nisbatan, keyingisi esa foizga nisbatan. Endi ustunli diagrammadan tashqari doiraviy diagramma ham mavjud. Buni qanday chizamiz? Buning uchun shunchaki mana bu bar so'zini pi so'ziga almashtirib qo'yamiz. Pi degani bu, demak, yumaloq 4 diagrammaga nisbatan pi chart iborasi qo'llaniladi. Shuning uchun
Pay bilan almashtiramiz. Bu yerda xato ketdi. Qanday xato? Bir daqiqa, demak. Type value count. Demak, bu yerda color ortiqcha qo'yilgan deyapti. Balki color'ni C shaklda berish kerakdir. Demak, pie chart'ta ranglar o'zi belgilanadi. Demak, ya'ni bitta rangdan iborat emas. Shu ma'noda bizni rangni belgilab berishimiz noo'rin. Shuning uchun ushbu funksiyada ranglar uchun color parametri mavjud emas. Hop. Demak, bu yerda petrol, dizel. Demak, umumiy tarkibni ifodalash uchun bizga bu doira integrali har doim muhim bo'lgan. Demak, keyingi grafik uchun, foizlar uchun ham davom ettiramiz. Barni o'rniga. Pay. Bu foizlarga nisbatan, demak, foizlarga nisbatan qo'llashimiz, ya'ni foizlarga nisbatan berilgan grafik bir xil bo'ladi albatta.